Borazlar canlar. Mana dalada çaqçaq kulki eskiye her nimesi bo'ladi mazza qilib ishlab ketamiz chertas nima yoshim 50 yetdi. Kuz faslga kelib Rishton tumanining Navbahor qishlog'idan to Uchko'prik tumani Sariqo'rg'on qishlog'igacha yo'llarda bulg'or qalampir qoplayotgan yoki uni quritib sotayotgan dehqonlarga ko'zingiz tushadi. Oybek Yoqubov Yoyilma qishlog'ida 60 sotx yerga bulg'or qalampir ekkan. Dehqon ayni damda hosilini yig'ishtirmoqda. Dala ishlariga mardikor ayollarni jalb qilgan. Barcha yangi uylar bir joyda. yangiuylar.uz saytida. Balgaskina bu özümüz dehqonchiligimiz. Ko'chatni solib, sotib olib ektiramiz. Bahorda, erta bahorda. Shu aprelda 15-larda ekiladi o'zi bu. Ko'chatni Rishton tumani Jaler degan qishloqdan ko'chatni donasidan sotib olamiz, donaboy. Bu yil ozgina ko'tarilib qoldi, 70-75 so'mdan ham oldi donasini. 60 sotga men vidati bir 60-65 ming tup ekdimda. O'shani ekib mana pishi, mana pishig'i yetib keldi xudo xolasa. Sotadigan paytga keldik. Ungacha ancha mehnat qildik. Orada odam ishlatdik. Nechta gektar ekasan endi? Men bu yil kam ekdim, 60 sotgacha ekdim. Undan boshqa yana dehqonchiligimiz bor. Mana shu ekkanmiz va bu yil yaxshi bo'ldi xudoga shukr. O'tgan yilga qaraganda ham. O'rtacha 60 sotdan qancha daromad qilsa bo'ladi Balgarsiyada? Endi qarashingizga bog'liq, o'g'it solishingizga bog'liq. O'sha yaxshi sotsangiz yaxshi olasiz. Men hozir ikkinchi yuzimda hozir 60 sotda men 2 pirs olib chiqdim. Men tonnasini bilmadim-ku. 10 ta 12 ta odam olib kelib ishlataman har kuni bir. 3 kun ishlatamiz endi. Puli har bir ayol kishi olib kelib ishlataman 100 mingdan. Abetni qilib beramiz, ertalab zavtrakni beramiz. Soat 7 da ishga tushadi. Kechki 5:30-6lar chiqishadi. Polini 3,5-4 ming sotyapmiz. Qurug'ini hozir ozgina tushib qoldi deyishdi. 20 ming, 22 ming haligi cho'pak yo'g'ini olinganini. O'shaning evaziga hozir polchani ko'proq sotishga majbur bo'lyapmiz. Buni o'zi mana qurug'ini oluvchilarimiz bor. Past taraflarda o'zimizda o'sha ekkan joylarda quritgan sharoitimiz yo'q. Endi mana shu yo'lni ikki chekasiga ozgina joy bordi, o'shanga olib kelib qurityapmiz. 3 kun, 4 kun, uzoq bir haftada quriydi. Uni klientlar keladi, kelishgan holda sotamiz. Endi bu narsani o'zimiz ro'zg'orimizga, u yoq-buyoqqa ishlatamiz. Mana shu Bog'dod tumani shu Mirzavod degan qishloqda o'zi oluvchilar bor, klientlar bor. Ular olishib, quruqda borishib, o'zlari shu eksport qilishadi. Chet mamlakatlarga, Qirg'izistonga, Rossiyaga quritib kukunini qilishadimi shuni haqida gapirasiz? Shuni gapirib bering. O'zlari olib borishib, men bir marta ko'rdim, shu bitta klientimiz bordi. Olib borib bir marta yuvib, suvda quritib, uni tegirmonlari bor. Tegirmonga chiqarib, talqon qilishib eksport qilishadi o'shani. Endi 10 kilosidan yaxshi bo'lsa 2 kilo, 2.5 kilo quruq tushadi. Polini shu kilosini 3,5-4 mingdan sotamiz. Qishloq ayollari kunlik ishga chiqamiz. Mana hozir sezon bolgar sezoni. Bolgarni uzan teramiz. Terib paykalga olib kelamiz, poliyaga olib kelib, bularni sartarafga qilamiz. Dehqonlar sotishadi. Bo'laydigan bo'laydiganini, qolganini o'z holida cho'plarini olib, qirqib yoyamiz. Yoyib quritilgandan keyin dehqonlar o'z holiga yig'ishtirishib oladi. Kunlik ishga chiqamiz. Masalan, bitta dehqon 10 ta deydimi, 8 ta deydimi, yo 5 ta deydimi, ashinga qarab bo'linib kelamiz. Xudoga shukr, kelishimizga kuch chiqib oladi. Nonushtalarimiz tayyor, obedliklarimiz tayyor. Kunlik ishlaymiz. 6:30'da yo 7'de kelamiz, 5:30'da ishdan chiqamiz. Pulimiz har kuni 100 mingdan. Biz mana hozir poliyaga olib keldik.
mana sar tarafga qilib, balgardi cho'plarini olib yuborib beryapmiz. Bular quritishib dehqonlar xaridorga sotadi, xaridor olib borib, nimasiga topshirishadi, shu shilkasiga. Ular keyin aholiga mana balgardi qizil ziravorlar bilan aralashtirib, yana el dasturxoniga chiqarishadi. Biz ishimiz shu uzib, chiroyli qilib sar tarafga qilib yorib, yoyib berish. Qolganini o'sha dehqonning ishi. Masalan, quyoshga qarab 10 kunda, 15 kunda quriydi. Shuni yig'ishtirib oladi, yana o'shanga dor, yana balgardi peykalda qizaradi. Qizargandan keyin yana bular biz chaqirishadi, biz kelamiz, yana terib shu ahvol qaytariladi. Kuzga dor, masalan, hozir sentyabr, oktyabrgacha shu holat bo'ladi. Balgar narxlari dehqonlarga ma'qul kelyapti-yu, jindi pastroq. Past bir narx har qalay. Endi buni daromad hosil yetkizgunga dorchi nihoyatda ko'p sarflaydi. Masalan, texnikasi bor, o'g'iti bor. Shunga yarasha narxnoma past. Masalan, hozir 3,5 ming, 4 ming deyapti. 4 ming desa ko'tarmayapti. 3,5 ming. Qilgan sarfini qoplamaydi. O'tgan yili endi bilmadim. O'tgan yil men chiqarmaganman. Kelinim chiqqan. Hozirgi shu bugunga qoplamayapti dehqonlarni. Nimaga? O'g'it o'zi palon pul bo'yapti. Texnika undan ham qimmat. Lekin bularga qolish hech qancha emas. Masalan, mana ishlatgan 10 odam ishlasa bir kuniga 1 million sarflaydi. Oziq-ovqati bor, texnikada borib olib kelishi bor, munaqa yeb ichishi bor. Endi 10 odamga 1.5 2 million sarflasa kuniga unda qoplamaydi. Narx ama jindi qoniqtirmaydi dehqonni. Pas. Shuning uchun endi Xudoga shukr, bular bizni qora qozonimizni qaynatishyapti. Kunlik ishga chiqamiz, bola-chaqa boqamiz, ro'zg'or. Masalan, men o'zim oila boshlig'iman. Bitta oilani tebratishim kerak.